Salom do'stlar. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli. Hozir buni o'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. 3D formatida suratka olishni imkoniyatini yaratib beradigan programmalardan biri. Qani unda programmani hozir sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana bizga akkaunt so'rayapti. Kirishimiz uchun Facebook yoki Gmail akkaunt yoki elektron pochta orqali kirishimiz mumkin. Xo'sh, Gmail akkauntimizni kiritamiz va bu yerdan razрешить tugmalarini bosishimiz kerak bo'ladi. Mana hozir загрузка qilyapti. Xo'sh, bu yerda bizga mana qilingan ishlarni ko'rsatib beryapti. Xoxlagan birortasini ustiga bosib biz ko'rishimiz mumkin 3D formatidagi suratni qanday holatda ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, endi biz 3D formatini qilishimiz uchun xo'sh, fotoapparat belgichasini ustiga bosamiz va bu yerdan suratga olish tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Mana suratga olishni bosgandan so'ng biz xo'sh telefonimizni ekranini qimirlatib turishimiz kerak bo'ladi. Har xil joylarni ko'rsatib, o'shanda 3D formatida surat bo'ladi. Xo'sh, bu yerda mana saqlanib tugmasi bor. Saqlanib tugmasini bosib biz telefonimizni saqlanib qilishimiz mumkin yoki 3D video formatida yoki 3D gif formatida ham saqlanib qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib programmalardan biri. Xo'sh, ushbu programmada tushirgan suratlaringizni Facebook yoki Instagram orqali barchani hayron qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi.